Hammaga assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana yosh avlod kanali. Sizlar bilan navbatdagi videomizda ko'rganimdan va nihoyat xursandman. Bugungi videomizda biz qanday qilib Windows operatsion sistemasiga parol o'rnatishni bugun biz ko'rib chiqamiz. Videom sizga qiziq bo'layotgan bo'lsa, unda biz videomizni boshladik do'stlar. Xo'sh, biz qanday qilib Windows operatsion sistemasiga parol o'rnatamiz? Birinchi qiladigan ishimiz, buning uchun biz Все parametr bo'lmaga o'tishimiz kerak bo'ladi. Bu Windows 10 operatsion sistemasidan paydo bo'lib boshlangan. Undan oldin eng birinchi Все parametr bo'limi Windows 8, 801 va 8 versiyalarida mavjud bo'lgan. Biz buni ochishimiz uchun Windows plus i kombinatsiyasi yoki pastdagi pastki o'ng burchakdagi Center uvedomleniya bo'limi orqali Все parametr bo'limiga o'tamiz. Agar bu yerdan ham siz o'ta olmasangiz, prosta pusk bo'limiga o'tamiz va pastroq tushganimizda pastda parametr bo'limi mavjud. Va bunga o'tganimizdan so'ng biz uchinchi zapsi bo'limiga o'tamiz. Bu yerda o'zimizning akkauntimiz ma'lumotlari bo'ladi. Bu yerda biz o'zimiz akkauntimizga rasm o'rnatishimiz, uni nomini o'zgartirishimiz yoki parol ham o'rnatishimiz mumkin. Parol o'rnatishimiz uchun biz parametr vhoda bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan biz parol bo'limiga davayt beramiz. Davayt tugmasini bosamiz. Bosganimizdan so'ng bizga quyidagi oyna ochiladi. Bu yerga biz novi parol bo'limiga o'zimiz yaratmoqchi bo'lgan parolni yozamiz. Kelinglar, biroq kuchliroq parol yozamiz. Ikkinchi bo'limiga esa o'sha parolni qaytarib yozamiz. Üçüncü bo'limiga esa biz parolni esdan chiqarib qo'yganimizda uni eslashga yordam beradigan podskazkani kiritib qo'yamiz. Keyinlar o'zimizning ismimizni yozib qo'yamiz. Dali tugmasini bosamiz va gottova. Bizning parolimiz muvaffaqiyatli saqlandi va bu yerdan biz pin kod ham kiritishimiz mumkin. Pin kodni kiritishimiz uchun debitni bosamiz va pastda hosil bo'lgan mana bu oynani bir marta bostirib, bu yerga hozirgi yaratgan parolimizni yozamiz. Va bu yerga pin kodni yangi pin kod yozamiz. Xo'sh, kelinglar birorta kichikroq pin kod yozamiz. Va mana bizning pin kod va parollarimiz ham yaratib bo'lindi. Endi buni biz tekshirib ko'ramiz. Xo'sh, biz buni tekshirish uchun avvalo Windows plus L kombinatsiyasi orqali biz o'zimizni akkauntimizdan ekran blokirovkaga chiqib olamiz. Chiqib olganimizdan so'ng biz enter tugmasini bir marotaba bosganimizda bizga mana parolni kiritishimizni so'raydi. Ushbu joydan biz pin kod bo'limiga ham o'tishimiz mumkin. Bu yerdan parametr vhoda bo'limiga o'tib, bu yerdan parol yoki pin kod bo'limiga o'tishimiz mumkin. Bu yerdan parolni bossak, biz parolni kiritib, pin kodni bossak esa pin kodni kiritib kirishimiz mumkin. Mana men pin kodni bosdim. Va pin kodimizni kiritamiz. Va bizni mana Windowsimiz ishga tushdi. Va akalar, bizni videomiz shulardan iborat edi. Videomiz qisqa bo'ldi. Endi keyingi videolarda biz shunday kichik-kichik mix videolar olib, shunday kombinatsiya orqali video chiqarishni boshlaymiz. Ya'ni kichik-kichik videolarni tez-tez orada videolarni chiqarib turamiz. Katta-katta videolar esa bir haftada bir marta chiqib turadi. Bu sizlarni kontent chiqmay qolib, zerikib olmasligingizni imkon beradi. Va akalar, videom shulardan iborat edi. Hamma rahmat, sog'va salomat bo'ling. Sizlar bilan yana yosh avlod kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar. One with the drip and just learned how to hustle. Look at your bitch through these DL by 4, 'cause I get me some hands, she been that shit over.